Ассаламу алейкум, Ташкент телеканалда вақт информацион дастуры, дастлаб хабарлар хақида қисқача. Афғонистон бойынша юқори дәрежедегі Ташкент халқаро конференциясы, фикр мулохазалар. Пойтахтымызда халқаро саноат форумы иш бошлади. Шуningdek, дастурымызда хориж сахнада рой берген воқеа ҳодисалар шархи ва спорт яңгиликлари билан танишасиз. Joriy yilning 26-27 mart kunlari poytaxtimizda prezidentimiz Shavkat Mirziyoyev tashabbusi bilan tashkil etilgan tinchlik jarayoni, xavfsizlik sohasida hamkorlik va mintaqaviy sheriklik mavzuidagi Afg'oniston bo'yicha Toshkent xalqaro konferensiyasi nafaqat mamlakatimiz, balki jahon miqyosida muhim ahamiyatga ega voqea sifatida baholandi. Afg'oniston bo'yicha Toshkent xalqaro konferensiyasi yakuni bo'yicha jurnalistlar uchun tashkil etilgan matbuot anjumanida O'zbekiston Respublikasi Tashqi ishlar vaziri Abdulaziz Komilov va Afg'oniston Islom Respublikasi Tashqi ishlar vaziri Salovuddin Rabboniy nufuzli tadbirning ahamiyati, mazmun mohiyati, erishilgan natijalar haqida ma'lumot berdi. Xususan Abdulaziz Komilov Afg'onistondagi murakkab vaziyatga yechim topish bo'yicha umid borligini ma'lum qildi. Конференция Афган муаммоси бўйича бирлашиб тўғридан-тўғри мулоқот қилиш майдонини яратди. Эндиликда афган халқи ҳам ушбу мақсад йўлида бирлашиши зарур. Мамлакат ҳукумати ва мухолифат қаерда, қачон учрашиши, музокараларга киришишини ўзи ҳал қилиши керак. Ушбу масалада ташқи кучлар уларга халақ бермаслиги зарур. Ўзбекистон Афғонистон билан ҳамкорлик алоқаларини изчил давом эттиради. Иқтисодий, ижтимоий, маданий, гуманитар соҳаларда афган халқига ёрдам беради. Афган ёшларини ўқитиш бўйича махсус жамғарма тузилади. Афғонистон ташқи ишлар вазири Салауддин Раббони конференция якулари бўйича ўз фикрлари билан ўртоқлашди. Biz eng avvalo O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyevdan va o'zbek xalqidan minnatdormiz. Terrorizm, zo'ravonlik, qurol-yarog' savdosi bizning eng og'riqli nuqtamiz hisoblanadi. Shu bois bugungi kunda Afg'onistondagi vaziyatni barqaror etish bo'yicha ko'p qirrali va murakkab masalalar mintaqa va xalqaro miqyosda keng muhokama qilinmoqda. Afg'onistondagi harbiy-siyosiy inqirozni hal etish yo'llarini topish maqsadida tashkil etilgan Qobul jarayoni, Moskva formati, xalqaro muloqot guruhi, Istanbul jarayoni kabi ko'p tomonlama muhokama jarayonlari alohida diqqatga sazovor. Ana shunday sa'y-harakatlar samarasini ta'minlash va yurtimizda tinchlikka erishish niyatida fevralda biz Qobul jarayoni doirasida Taliban harakatining oldindan shart qo'ymaslik va kuch ishlatish bilan tahdid qilmaslik asosida to'g'ridan-to'g'ri muzokaralar o'tkazishni boshladik. Ular zo'ravonliklarga barham berishi va afg'on konstitutsiyasini qabul qilishi kerak. Afg'oniston bo'yicha imzolangan Toshkent deklaratsiyasining 6-7 ta muhim joylari bor. Biroq 40 yilki davom etib kelayotgan urush va nizolarni birdaniga bir kunda barham topishi oson emasligini qayd etishim kerak. Shunday bo'lsa-da, Toshkentda o'tgan tinchlik jarayoni, xavfsizlik sohasida hamkorlik va mintaqaviy sheriklik mavzusidagi xalqaro konferensiya va bu yerda imzolangan deklaratsiya tez kunlarda o'z samarasini berishiga ishonaman. 2 kunlik xalqaro tadbirda 25 davlat va xalqaro tashkilotlar vakillari ishtirok etdi. Anjumanni 300 ga yaqin chet ellik va mahalliy jurnalistlar yoritib bordi. Xalqaro konferensiya mintaqadagi xavfsizlikni ta'minlash, o'zaro hamkorlikni mustahkamlash, tinchlikni asrashga xizmat qilishi bilan ahamiyatli. Jurnalist sifatida yurtingizdagi islohotlarni kuzatib boraman. Aynan ushbu masalaga bo'lgan e'tibor va yondashuv meni befarq qoldirmadi. Oldin ham bu masalaga oid uchrashuv va anjumanlar bo'lgan, ammo hozirgisini juda muhim qadam deb hisoblash mumkin. Bir so'z bilan aytganda, o'tkazilgan konferensiya afg'on muammosi bo'yicha to'g'ridan-to'g'ri muloqot qilish maydonini yaratdi va bu boradagi davomli jarayonni boshlab berdi. Islom Karimov nomidagi Toshkent davlat texnika universitetida biz diniy ekstremizmga qarshimiz mavzuida ma'naviy ma'rifiy tadbir tashkil etildi. Tadbir talaba yoshlarga diniy ekstremizm va terrorizm, ommaviy madaniyat, missionerlik hamda ma'naviy tahdidlar kabi salbiy illatlar va uning zararli oqibatlari haqida ma'lumot berish, ularning bu boradagi bilimini oshirish maqsadida tashkil etildi. Shuningdek, tadbirda diniy ekstremizm, terrorizm, qurollar va narkotik moddalarning noqonuniy savdosi butun dunyoda tinchlik, xavfsizlik va barqarorlikka xavf soluvchi tahdidlar hisoblanishi aytildi. Kuni kecha poytaxtimizda prezident Shavkat Mirziyoyev tashabbusi bilan tashkil etilgan tinchlik jarayoni, xavfsizlik sohasida hamkorlik va mintaqaviy sheriklik mavzuidagi Afg'oniston bo'yicha Toshkent xalqaro konferensiyasi ana shunday illatlarga qarshi birlashib kurashish, bu borada O'zbekiston pozitsiyasini aniq ekanligi xususida ham fikr bildirildi. Qo'shning tinch, sen tinch degandik, biz Afg'onistonda bo'layotgan muammolarga shunchaki yuzaki qarab o'ta olmaymiz, chunki u bizning eng yaqin qo'shnimiz hisoblanadi. Demak, bugun biz Afg'oniston talabalari Surxondaryoda oliygoh ochib o'qitar ekanmiz. Bundan ko'zlangan maqsad nima? Ularda ham yoshlar ma'naviyati yuksak darajada bo'lsa, kelajak buyuklashib, kelajakdagi yoshlar mana shu terrorizm, ekstremizm degan oqimdan uzoqroq bo'lishiga o'zimizda hissamizni qo'shib, birinchi o'rinda o'zimizni
қошнимизни тинч қилиб олиб, бугун жамиятга ўзимизни фойдамизда бермоқчимиз. Давра суҳбатида талабаларнинг ҳуқуқий билимларини ошириш, диний бағрикенглик ва диний ташкилотлар фаолияти тўғрисида республикамизда олиб борилаётган ишлар ва қабул қилинган ҳужжатлар тўғрисида ҳам маълумотлар берилди. O'zekspo markazida xalqaro sanoat forumi ish boshladi. Tadbirning birinchi ish kuni tafsilotlari muxbirimiz Nargiza Xayrullayeva lavhasida. Bugun poytaxtimizdagi O'zekspo markaz ko'rgazmalar majmuasida xalqaro sanoat yarmarkasi 2018 tadbiri boshlandi. Aytish kerakki, an'anaviy tarzda o'tkazib kelinayotgan ushbu tadbir o'zida bir qator bo'limlarni jamlagan. Bu yilgi ko'rgazmalarda O'zbekiston bilan birga Belarus, Germaniya, Hindiston, Qozog'iston, Qirg'iziston, Xitoy, Birlashgan Arab Amirliklari, Rossiya, Turkiya, Ukraina, Janubiy Koreya kabi davlatlardan 100 ga yaqin firma va kompaniyalar o'z xizmat hamda mahsulot turlari bilan ishtirok etyaptilar. Sanoat forumi 8-ta xalqaro ixtisoslashgan sanoat ko'rgazmalarini tashkil etgan Hindiston, Xitoy Xalq Respublikasi hamda Koreya kompaniyalari joriy yilda nihoyatda keng milliy stendlar barpo etib, turli sohalar bo'yicha kompaniya va innovatsion texnologiyalarni tatbiq etuvchi ixtisoslashgan institutlarni ham taklif etishgan. Undan tashqari, Rossiya, Qozog'iston hamda Turkiya kompaniyalari o'tgan yilga nisbatan 40% ko'proq ishtirokchilar soni bilan tashrif buyurishgan. Turli ko'rgazma loyihalarini uyg'unlashtirish sanoatning asosiy tarmoqlarini qamrab olish imkoniyatini beradi. Sanoat tarmoqlarida amalga oshirilayotgan keng ko'lamli loyihalar, qulay investitsiyaviy muhit O'zbekiston bozoriga xorijiy kompaniyalar tomonidan bo'lgan qiziqishning ortishiga olib keladi. O'zbekistonga ilk bor kelib, ushbu nufuzli tadbirda ishtirok etayotganimizdan xursandmiz. Biz o'z stendimiz orqali yong'in o'chirish texnikalari, birlamchi o't o'chirish vositalari, sohada zarur bo'ladigan zamonaviy asbob-uskunalarni namoyish qilyapmiz. E'tirof etishni istardimki, hozirda bizning kompaniya dunyoning ko'plab rivojlangan davlatlari bilan hamkorlik o'rnatgan. O'ylaymanki, ushbu nufuzli ko'rgazma doirasida imzolangan teng manfaatli shartnomalar natijasida o'zbekistonlik hamkorlarimiz bilan ham kelgusi uchun mustahkam aloqa o'rnatamiz. Innovatsion texnologiyalarni qo'llab-quvvatlash yil dasturi bo'yicha mahalliylashtirish yo'lga qo'yamiz. Xudo xolisa O'zbekiston hududida bu kuzatuv kameralarini tatbiq qilamiz. Xavfsiz shahar yaratish korxona va tashkilotlarga, biznes ishlab chiqarish joylariga o'rnatishda muhim omil hisoblanadi. Ko'rgazmaning metallurgiya, metallga ishlov berish, uskunasozlik payvandlash bo'limida yuqori texnologiyali asbob-uskunalarga keng o'rin berilgan. Mahalliy sanoat korxonalari mahsuloti sifatining oshishiga va assortimentning kengayishiga olib keluvchi stendlar namoyish etyapti. Eslatib o'tamiz, mazkur ko'rgazma ertaga ham o'z ishini davom ettiradi. Shimoliy Koreya rahbari Kim Chin In Xitoyga rafiqasi bilan tashrif buyurdi. Eslatib o'tamiz, bu mamlakat rahbarining hukumat tepasiga kelgandan buyon birinchi xorijiy tashrifi hisoblanadi. Tashrif davomida ikki mamlakat yetakchisi jahon va mintaqadagi hozirgi siyosiy vaziyat, shuningdek, Koreya Xalq Demokratik Respublikasi hamda Xitoy o'rtasidagi munosabatlarni muhokama qilgan. Ma'lumotlarga ko'ra, Kim Chin In AQSh yetakchisi Donald Trump bilan uchrashishga tayyor ekanini yana bir marta tasdiqlagan. Fransiyada endilikda 3 yoshdan boshlab bolalar maktabgacha ta'lim tizimiga to'liq qamrab olinadi. Mamlakat prezidenti ma'muriyatining ma'lum qilishicha, mazkur tartib 2019-yildan kuchga kiradi. Rasmiy ma'lumotlarga ko'ra, 97% bola shundoq ham 3 yoshdan maktabgacha ta'lim muassasasiga qatnaydi. Shunday bo'lsa-da, mamlakat prezidenti Emmanuel Macron bu borada real natijaga erishmoqchi. Bundan tashqari, prezident ma'muriyati maktabgacha ta'lim muassasalarining nufuzini oshirmoqchi. Ya'ni ular shunchaki maktabga tayyorlovchi maskan emas, balki bolajonlar uchun to'liq qonli maktab vazifasini o'tashi kerak. Eslatib o'tamiz, ayni paytda Fransiyada 6 yoshdan 16 yoshgacha bo'lgan bolalarga ta'lim olish majburiy hisoblanadi. Bunga amal qilmagan ota-onalar 1.5 ming yevro miqdorida jarimaga tortiladi. Bugun foydalanayotganimiz suv, elektr energiyasi, tabiiy gaz singari kundalik turmushimiz uchun zarur vositalardan foydalanishda tejamkor bo'lish bilan birga kommunal xizmatlar uchun to'lovlarni ham o'z vaqtida to'lab borishimiz lozim. Muxbirimizning Toshkent shahar prokuraturasi huzuridagi majburiy ijro byurosi bilan hamkorlikda tayyorlagan lavhasi shu haqda. Jamiyat rivoji hayot farovonligi burch va sadoqatga ham bog'liq, lekin oramizda burchini unutib qo'yotgan kimsalar ham topiladi. Masalan, oddiygina o'zi iste'mol qilgan tabiiy ne'matlar, ya'ni elektr energiyasi va tabiiy gaz uchun to'lovlarni o'z vaqtida yoki umuman amalga oshirmay kelayotganlar ham ko'p. Axir, har bir amalga oshirilgan to'lov ijtimoiy himoya, muhtojlarga ko'mak,
yo'llarimiz ravonligi, umuman turmushimiz yaxshilanishi uchun sarflanishini ba'zilar umuman o'ylamaydi. Jumladan Bektemir tumani Bektemir shoh ko'chasi 53-uy sohiblarining tabiiy gazdan qarzi 2 milliondan oshib ketsa ham, xonadon egalari pinagini ham buzmadi. Ha, endi to'lashga imkoni yo'q desangiz, shu manzilda tadbirkorlik bilan shug'ullanishib, ovqatlanish shoxobchasini tashkil etishgan. Boz ustiga mazkur qarzdorlik summasining 500 mingi aynan oshxonada ishlatilgan gaz uchun. Ushbu xonadon bir necha marta ogohlantirilishiga qaramasdan to'lovni amalga oshirmadi. Shu bois mazkur manzil tabiiy gaz tarmog'idan uzib qo'yildi. Ushbu xonadonda 2,919,886 so'm qarzdorlik mavjud. Tuman gaz xodimlari tomonidan tuzilgan shartnoma 6.2 bandiga asosan ogohlantirish bo'lgandan keyin gaz tarmog'idan uzishga majbur bo'ldik. Vazirlar Mahkamasining 484 sonli qaroriga asosan qayta ulashning eng kam ish haqini 2 barobar to'lov amalga oshirilib, qarzdorlik bo'yicha 100% to'lov amalga oshirilgandan keyin qayta ulab beriladi. Shuningdek, Suvsoz mavzesi Barhayot ko'chasi 27-uyda yashovchi xonadon egalarining tabiiy gazdan qarzdorligi qariyb 1.5 millionni tashkil etadi. Xonadon egalari imkoniyatlari cheklanganini aytib, qarzni to'lash uchun yana muddat so'rashdi. Biz ishlatyapmiz, to'laymiz. Men faqat kun kerak menga, 1-2 kun. Men oyligim tushmaydi, men TSJda ishlayman. Erim ishdan bo'shatib yuborgan. Anaqaga sakrashenaga tushirib kollejda. Mazkur xonadon chindan ham kam ta'minlanganmi? Balki ushbu qarzdorlikni to'lashda mahalla yordam ko'rsatishi mumkinmi degan ma'noda Majnuntol mahalla fuqarolar yig'ini raisini suhbatga tortdik. Vaqtinchalik turmush o'rtog'i ishlamayotganlik to'g'ri. Farzandlar ishlaydi. Homiylarni jalb qilish ma'nosida avvalambor bularni daromadlarini yana bir bor mahalla tomonidan o'rganib chiqilishi haqiqatan ham ma'lum bir muddatda ishsizlik mavjudligi oqibatida yoki bo'lsa ma'lum bir muddatda qiynash holati bo'ladigan bo'lsa, joriy qilish homiy joriy qilish bo'yicha bir qandaydir choralar ko'rsa bo'ladi. Choralar ko'rasizlarmi? Harakat qilamiz. Shuningdek, Mirobod tumani Sayxun ko'chasi 4-20-uyda yashovchi xonadon egalarining tabiiy gazdan qarzdorligi 3 million 600 mingdan oshgan bo'lsa-da, qarzni to'lash u yoqda tursin, eshikni ochmay qo'rs muomila bilan kifoyalanishdi. Keyin ma'lum bo'lishicha, bu xonadon egalari yangi ko'chib kelishgan, qarz esa eski egalardan qolib ketgan. Mazkur holatga shunday izoh oldik. Boshqa familiya deyotganlariga uyini oldi sotdi qilganlarida o'zlarini familiyalariga o'tkazmaganlik sababida o'sha billing gaz dasturi bo'yicha eski familiya bo'lib kelyapti. Balkin bu qarzdorlik oldingi uy egalarining qarzidir. O'shan hisobiga men qo'llariga talabnoma berdim. 5 kunning ichida chiqib hal qilib olinglar. Hal qilishmadi. Keyin kelib bir necha bor kelindi, mahalla raisi bilan kelindi. Ishini ochishmadi. Keyingi manzil Qo'yliq ota 3-berk ko'chasi 12-chi xonadon bo'ldi. Xonadon vakillari bir necha bor ogohlantirishlariga qaramasdan qarzni to'lamay kelishgan. Buni qarangki, gaz tarmog'idan uzish uchun kelinganda xonadon egasi barcha qarzlarini to'liq amalga oshirdi. 176 ming pensiya olaman. Bitta o'g'lim ishlaydi. Undan bolalarimdan yig'ib shu pulni men yig'dim. Shu qarzni to'layapman. To'g'ri. Aslida qarzini to'lashga qobiliyati past odamlar, imkoni bo'la turib bo'yin bermaydiganlar ham bor. Ammo elektr energiyasi, tabiiy gaz, toza ichimlik suvi kabi tabiatning bebaho, ammo chekki ko'ringan ne'matlari uchun to'lovlarni o'z vaqtida amalga oshirishga barchamiz burchlimiz. Prezidentimizning joriy yil 6-fevraldagi jismoniy shaxslar tomonidan bojxona chegarasi orqali tovarlarni olib o'tishni yanada tartibga solish chora-tadbirlari to'g'risidagi tegishli qarori bilan jismoniy shaxslarga 65 grammgacha og'irlikdagi qimmatbaho metal va qimmatbaho toshlardan yasalgan zargarlik buyumlarini bojsiz olib kirishga ruxsat etildi. Vaholanki ilgari bu me'yor 30 grammni tashkil qilib, olib kirilayotgan zargarlik buyumlari ham 5 donadan oshmasligi talab etilardi. Afsuski, noqonuniy yo'llar bilan daromad ortirishni ko'zlagan ayrim kimsalarni ushbu normalar qanoatlantirmagan ko'rinadi. Davlat bojxona qo'mitasi axborot xizmati bilan hamkorlikda tayyorlangan navbatdagi lavha shu haqda. Yaqinda Toshkent viloyati bojxona boshqarmasi G'ishko'prik chegara bojxona kompleksi xodimlari tomonidan tilla va zargarlik buyumlarining noqonuniy olib kirilishiga doir bir nechta bojxona qoidabuzarliklari fosh qilindi. Jumladan respublikamizga piyoda ravishda kirib kelgan qo'shni davlat fuqarosi Usmonova salkam 1.2 kg og'irlikdagi kumushdan ishlangan zargarlik buyumlarini bojxona nazoratidan yashirib olib kirayotgan vaqtda fosh qilindi. Bojxonachilarni aldashga uringan bu ayol qiymati taxminan 35,5 million so'mdan ortiq bo'lgan ushbu taqinchoqlarni etigining poshnasiga qo'lbola usulda yashirgan ekan. Bu borada fuqaro
Atabayeva yuqoridagi qonunbuzardan qolishmadi. Dastlab unga tegishli bagaj belgilangan tartibda ko'zdan kechirilganda yuklar orasida yo'lovchi bojxona deklaratsiyasida ko'rsatilmagan va bojxona xodimlarining og'zaki so'rov paytida ma'lum qilinmagan 287 gram og'irlikdagi 47 dona kumush taqinchoqlar borligi aniqlandi. Toshkent aeroport ixtisoslashtirilgan bojxona kompleksi xodimlari tomonidan ham tilla vazirlik buyumlarining noqonuniy olib kirilishiga doir bir qator bojxona qoidabuzarliklari aniqlandi. Xususan Istanbul Toshkent reysi bo'yicha parvozini yakunlagan fuqaro Hojixonov yo'lovchi bojxona deklaratsiyasida va bojxona xodimlarining og'zaki so'rov paytida ma'lum qilmasdan turib, qiymati 28.7 million so'mlik 136.5 gram og'irlikdagi tilla taqinchoqlarni olib kirayotgan paytida to'xtatib qolindi. Poytaxt aeroportida bojxonadan yashil yo'lak orqali o'tgan fuqaro Ismatova ham ushbu imkoniyatni suiiste'mol qilishga urindi. Ya'ni bo'ynidagi sharfiga qo'lbola usulda cho'ntaklar tikib, ular orasiga 174 gram og'irlikdagi zargarlik buyumlarini yashirgancha olib kirmoqchi bo'lgan paytda fosh qilindi. Natijada unga 39.6 million so'mlik tilla buyumlarni olib kirish nasib qilmadi. Ma'lumki, xalqaro pochta konvensiyasi talablari hamda respublikamizda pochta aloqasi xizmatlarini ko'rsatish qoidalariga muvofiq qimmatbaho metaldan yasalgan buyumlarni pochta jo'natmalari orqali yuborilishi taqiqlanadi. Yaqinda Toshkent shahar bojxona boshqarmasi bosh pochtam tashqi iqtisodiy faoliyat bojxona posti xodimlari ana shu talablarga rioya qilinmagan holda yuborilgan pochta jo'natmasini aniqlashdi. Gollandiyadan fuqaro Mirzabayeva nomiga yuborilgan pochta jo'natmasi belgilangan tartibda bojxona ko'rigidan o'tkazilganda jo'natmada CN23 shaklidagi bojxona deklaratsiyasida ko'rsatilmagan 14 turdagi 24 dona tilla taqinchoqlar borligi aniqlandi. 231 gram og'irlikdagi mazkur zargarlik buyumlarining qiymati dastlabki hisob-kitoblarga ko'ra 74.4 million so'mdan oshar ekan. Hozirda ushbu holatlar yuzasidan bojxona tekshiruvlari va surishtiruv jarayonlari davom ettirilmoqda. Mamlakatimizda valyuta bozorini erkinlashtirish, xorijiy valyutani ayirboshlashni yanada soddalashtirish maqsadida bir qator qonun hujjatlari qabul qilinib, fuqarolar hamda tadbirkorlarga xorijiy valyuta mablag'larini ayirboshlashda katta qulaylik yaratildi. Biroq shunga qaramasdan noqonuniy daromad ortirish maqsadida qonunga xilof ravishda valyuta mablag'larini ayirboshlashga harakat qilayotgan shaxslar uchrab turibdi. Respublika bosh prokuraturasi huzuridagi departamentning Yangiyo'l tuman bo'limi xodimlarining o'tkazgan tezkor tadbiri noqonuniy daromad ortirish maqsadida valyuta mablag'larini ayirboshlashga harakat qilayotgan fuqaro Yo'ldosh Akbarovning qonun buzilish holatiga chek qo'ydi. Tadbirda fuqaro Yo'ldosh Akbarov har bir AQSh dollarini 8230 so'mdan hisoblab, jami 1000 AQSh dollarini sotayotgan vaqtida ushlandi. Shuningdek, tadbir jarayonida uning yonidan sotishga mo'ljallangan 25 000 qozoq tengisi borligi ma'lum bo'lib, ular ashyoviy dalil sifatida olindi. Tadbir yakunida hujjatlar rasmiylashtirildi va sud tomonidan fuqaro Yo'ldosh Akbarovning qonunga zid bo'lgan xatti-harakatiga nisbatan jazoning muqarrarligi ta'minlandi. Respublika bosh prokuraturasi huzuridagi departamentning O'rta Chirchiq tuman bo'limi xodimlarining o'tkazgan tezkor tadbirida fuqaro Murod Jo'raqulov, fuqaro Ikrom Mavlonov taqdim etgan plastik kartadan 76 million so'mni 2% dan yechib, naqdlashtirilgan pullarni AQSh dollarida hisoblab berayotgan vaqtida ashyoviy dalillar bilan ushlangan. O'tkazilgan tezkor tadbirda fuqaro Murod Jo'raqulov har bir AQSh dollarini 8200 so'mdan hisoblab, jami 8300 AQSh dollarini sotayotgan vaqtida ushlangan. Tadbir yakunida qonunga zid ravishda ma'mula kiritilgan 8300 AQSh dollari va 4,5 million so'm pullar ashyoviy dalil sifatida olib qo'yildi. Aytish kerakki, har qanday ishning muvaffaqiyati zamirida avvalo halollik, poklik yotadi. Hech bir qing'ir ish esa yaxshilikka olib kelmagan. So'nggi pushaymonlikning esa hech qachon foydasi bo'lmagan. 8300 AQSh dollarini 68 million so'mga almashtirayotganimda departament xodimlari tomonidan qo'lga olindim. Ushbu ishimdan ming afsusdaman. Qonun tarozisini unutgan kimsalar qonun bilan yuzma-yuz kelgandagina qilmishlaridan afsusda qolishadi. Ammo qonun barchaga barobar. Valyutani tartibga solish to'g'risidagi qonun hujjatlarini buzgan huquqbuzarlarga nisbatan sud tomonidan tegishli tartibda jazo choralari belgilandi. 30 mart 1 aprel kunlari Gruziya poytaxti Tbilisi shahrida dzyudo bo'yicha nufuzli Gran-Pri turniri bo'lib o'tadi. Ushbu musobaqada dunyoning 40 ga yaqin mamlakatidan 300 dan ziyod dzyudochilar sovrinli o'rinlar uchun o'zaro kurash olib borishadi. Tbilisidagi musobaqada terma jamoamiz sharafini 60 kg Doniyor Sultonboyev, 66 kg Shahram Ahadov, 73 kg G'iyosjon Boboyev, 81 kg Sharofiddin Boltaboyev va 90 kg bo'lgan vaznda Shermuhammad Jandriyevlar himoya qilishadi. Bizda hozircha shular, voqea hodisalar tafsilotini biz bilan vaqt axborot dasturida kuzatib boring. Ko'rishguncha salomat bo'ling.